Operatsiyani qo'taqdan qilarmidi? Qo'taq eri shuncha yil, 18 yil sikib, eri qilib bermagan, otasi qilib bermagan. Bular operatsiyani qo'taqdan qiladimi? Yana mana bunday qilib halol mehnat qilaman deydi. Onangni omida halol mehnat qilasan deyman-da man. Odilga nima deysan? Ha? Odilga bugun xotin bola chaqasini urib qochib Farg'onaga ketyapti. Odil, bitta narsa aytaman sizga, aka. Toshkentda yuruvdi. Man oldida o'tirdim. Mayli, yomon gapirmayman. Men ham bordim, ko'rdim. Xotini TikTokda pastdan yozyapti, "Horami, bola chaqani qadriga yetmay manda" deyapti-da, sekin shuni xotinini bloklab qo'yyapti. Manga ham o'tib yozuvdi. Man aytdimki, kelin, man er xotin mojarosiga aralashmayman dedim. Manga yozmang, iltimos dedim. Ertaga noto'g'ri tushunib manga ham oshiqcha gap bo'ladi dedimda, man ham bekitib tashladim. Odil ana charos bilan yuradi-ku, charosga uy joylarni olib bergan bu долбоёб. Ko'tini tagidagi mashinalarni ham sotib kelyapti. Charos. Odil oilani umuman tashlab qo'ydi, bola chaqani tashlab qo'ydi. Mana shu donatlar shuncha urgan pullarga Odil faqat amsikadi. Faqat mana charosni ko'tiga sarflaydi. Lekin bola chaqasini tashlab qo'ydi. Juda xotini yomon so'kdi buni, yomon qarg'adi. Haqiqatdan Odilni долбоёб itdan tarqagan odati bor ekan. Bu daraja bo'lmaydi. Biz itdan bo'lgan bo'lsak ham, shuncha harom narsa qilsak ham, lekin bilad oiladan, ota-onadan, bola chaqadan uzoqlashadigan emas. Bu bitta yetim farzandim bor, Zika aka, onasi o'ldi, o'zim boqaman. Mana shu yerda Rossiya fuqarosi mana. Ertaga qiyomatda bo'ynimga yopishmasin deb shu yerda yuribman man. Bo'lmasa qo'tag'imga zarur emas, uyda ham ishlab yuraman man. Lekin Odil, bilad oilani ehtiyot qil. Yana bir gul. Har xonaga ketadi, uylar ikkalasi hamsikib yuradida. Yana bir gul. Bekor gap bilan nima qilibdi u? Odil ana charosni quyib yuradi TikTokda. Qaysi donator yozsa ham, kim yozsa ham charosni quyib yuradi. Charosga bitta yozib qo'ying-da, pizziz sizga aloqaga chiqadi. Ey bilat. Odil uydagi xotinga gapini o'tkazolmagan, ko'chadagi o'tkazolmaysan. Достойный erkak ayol kishini TikTokdan olib chiqib ketadi. Mana bu yerda moderini olib olib, o'zidan sevgilini yoqib olib, hammadan qizg'anib yurmaydi. Farosatingga qo'tag'im dayus. Aqling yetmadimi bitta ayolni eplashga? TikTokdan olib chiq, qo'taqda o'zingdan haligi gubernatorni yoqib olmagin biladi, долбоёб. Odil unga polni ham narsa donat qilar ekanda, ha? Ha, Odil polni donat qiladi. Realda ham, hayotda ham polni donat qiladi. Ana shu bodiga qo'yadi Odil. So'zli bola. Ey, menga qara. O'shanga qilayotgan xarajatni xotinga qilsa, xotin tupa tuzuk narsa bo'ladi-ku, o'sha kiyinib, mana bu mametlariga bantiklarni boylab, lablarini bo'yab, u ham bir Chanel'larni sepsa, salonga borsa, Aka, qoni buzuqni hech qachon to'g'irlab bo'lmaydi. Siz mana tushunarsiz, aka. Qarang, mana kut bo'lyapsiz, любой holatga tushyapsiz, o'sha bolangizga, oilangizga deyapsiz-da. Lekin qoni buzuq odam, bitta gap bor. Ko'ribsiz, bilmayman hayotingizni aka. Boyni bolasi pul topsa biznesga yuradi, kambag'alni bolasi pul topsa zinoga yuguradi degan. Tushundingizmi? Odil ham Buxoroni bir chekkasida qo'toqda qo'y boqib yurgan bola bo'lgan. Bir o'zim kelaman desang, shu bir o'zim, odam yo'q. Ikimiz o'tiramiz. Bir o'zim. Uydaman. Ya akalar, hammamiz ham mamsikamiz. Sal bir zamondan keyin qorong'iroq tushirib qaytamiz. Hammamiz ham mamsikamiz, hammamiz ham yuramiz qiz bilan. Lekin oilani bunaqa qilib qo'rqib Hoji! Aka. Hoji. Hı. Dachada o'tirganimiz esingdami? Hı. Men tekin bo'lsa sikaman. Pulga qaraganda ko'tmanman. Qo'tag'im ham turmaydi mani pulga qaraganda. Men ham shunaqa. Tushundingmi? Hı. Onasini siki u pulni bor-ku. Uyga qo'yaman-da onangni sikini. Bitta hamda mana bu fanatlarga, "Ha, o'tirmaymizmi?" O'zlari nechtasi yozadi. Keyin falon joyga desam, menga qo'yib keladilar. O'tirib yeyman, ichaman, ikkita shashlik, yarim taroni uramanda yana uyga kirib yotaveraman man. Mani hayotim полный обеспечение, tekinga полный yashasam bo'ladi. O'zim bundoq olganda. Endi ana ofat degani nima yangilik bu? Oxirgi yangiliklardan u ham bir paydo bo'ldi. Videoni ko'rdingizmi? Mashina yotmagan ekan aka. Shiri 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 shiri. Iya, kachasini chiqaring. Onangizgina emchagini uchi juda chiroyli ekan uni. Emchagini uchi chiroyli ekan. Ha, tug'maganmi? Tug'maganda u? Va bilan tug'magan ekan. Bilmayman. Emchagini Uchi yo'q-ku, uchi chiqmagan-ku. Ha. Ami ham qip-qizil ekan. Oppoq qizil. Ey, mana qara. Ya u kalla chiqmagan ekan undan, lekin u semiz qiz ekan lekin. Ha, ko'z semizda. Ya o'zi ham semiz qiz ekan, u hani effekt bilan sal nozikroq bo'lib turar ekan, o'zi semiz qiz ekan. U mana bunda qorni pornilari ko'rinib turibdi-yu, o'zi. Ha, men ham ko'rdim kecha. Ofat. Mana aka. Mana onangiz bekordan bekor kelmaydi. Shuncha narsa bekordan bekor kelmaydi. Ha. Daxuya donator ham am uchun yashaydi bu yerda. Video ham qo'taq uchun yashaydi. Ana shuning uchun katta подарка lar keladi. Hop, hop. Mana demak ofatni Mana qara, men bitta narsaga hammasi am xo'rlar. qoyil qolmaganim ey. Shu ballog'i ham Guli bilan Zuhrani yechintirganmikin? Oma menimcha Qur'onni ushlab qasam ichgan shekillida ballog'i. Bo'lmasa Gulilarning videosi tarqardi. Qur'on kitob ushlab qasam ichgan shekillida. Guli aka har bitta raundiga TikTok ko'tardi Gulida, har bitta raundiga. Guli ham yechingan u. Ha. Onasini sizga u bitta insonni otasi ham buncha pul bermaydi-da, родной tug'dirib bu dunyoga keltirgan dadasi ham buncha pul bermaydi-da, boru. Bular hazillashib qo'ydish kerakda kursib. Man uyda man o'tiribman, uyda, uy bu, uy. Efir aytib o'tiribman, efir. Qasam ichtirgan san shekilli-ku. Guli yechinadigan qiz emas deydi. Qo'tag'imni yebsan, pulni bersang любой narsani qiladi Guli ham. U просто ko'z bo'yamachilik uchun odamlarning ko'ziga maktabga borib o'qituvchiman deb pianinoni ting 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 qilib yarim soatda qaytib kelardi. Guli ilgari Andijonda Shahrixonda chimchichi bo'lgan, chimchi sotgan bu ayol. Kuchayib ketdik keyin shu chimchini salatlar orqasidan. Bizga o'rgatma uka, bizga o'rgatma. Biz TikTokka kirganimizda sen bilan dadangni belidan ayangni amiga hali o'tmagan eding. Endi ko'prik quryapti turibdi dadang bilan ayang. Seni o'tkazish uchun. Hojiga ofatmi? Ofat yechim tashlabdi ekan, bundoq qilibdi-da. Bundoq qilib turib keyin bundoq qilib. Bundoq qilibdi ekan. Puling etdi tushdi. Qilamiz dedi, mana shu Ikkinchisiga yotib olib, oyog'ini ochib olib, o'zini o'zi bundoq qilib somsasini erkalabdi. Keyin to'nqayib rakimga turgan. Ya oti ham nima ekan bu onangni endi oti ofat emas ekanu. Nima edi? Dilnoza. Ha, Dilnoza onangni. Xudoy bergan va Dilnoza. Xudoy bergan va Dilnoza pasportni qarab qo'y bilan. 94-yil ekan. 0607. Yil. Toshkent region. Pasport seriya raqamlari FB 00 20 254. Maniki bilan bir xil ekan, qanday so'rovmizmi? Mana qara, u nima? O'zbek emas u qiz. По-моему, Oqdaryo, Poqdaryo shu nimadan anu? Yangiyo'l tomonmi nima deydi anu Toshoblustdan. Qarangda, pasport ham tarqayapti. Qizil pasport tarqayapti-da. Onangni sizga daxuya donatorga tashlaganda zelen qilgizgani, bankdan pul jo'natgani. Ha, bankdan pul olgan. Onangni sizga. Muhiddin qizi. Bankdan pul olgan. Aynamiga sizga ochishdi dadasi bilan o'zi mani qizim ekan u. Muhiddinmi sani isming? Ha, Muhiddinmi sani isming aytguncha? Muhiddin mani ismim. Onangni Muhiddin qizi. Onangni ko'tigaski qizing jalab bo'lib ketdi sani. Bilan. Onangni siski, man bag'da qizimni boqaman deb amim chiqib yotibdi, qizim ag'da onangni sikiga man kuyov qidiryapti turdim bir Amerikadan tuppa tuzik. Onangni sikiga kuyov qidiryapti turdim Amerikadan tuppa tuzik. Vah! Onangni amiga siski. Onangni siski, блядь, otani boshini yetgan onangni siski qancha. Блядь, xudodan 3 yil tilamagan qizimni deb bir kun jalab bo'lib ketishidan bexabarman. Onangni siski, o'zing kechirgina. Voy bila. Onangizga bir Amerikada yurgan yaxshiroq odam bo'lsa beraman deb yuruvdim uni. Voy блядь, endi блядь, imijimni tiktirib beramanda endi onangni sikiga. Bir balo qil.